jizzaxda fuqarodan yer olib qo'yilayotgan bo'lsa buxoroda yer pora evaziga sotib yuborilmoqda Dar haqiqat keyingi paytlarda yer oldi sotisi bilan bog'liq turli korrupsiya holatlari tez tez uchramoqda taassufki ba'zan bunday holatlarning bosh qahramonlari mutasaddi tashkilot vakillari bo'lib chiqyapti buxoroda yer sotishdan manfaat ko'zlagan mas'ul idora xodimi pora olayotgan vaqtda ushlandi viloyat yer tuzish va ko'chmas mulk kadastr davlat korxonasi jondor tuman filiali mutaxassisi egallab turgan xizmat mavqeidan foydalanib samonchi qishlog'ida yashovchi fuqaroning ishonchini suiiste'mol qilib uni aldadi vakolatli rahbarlari orqali uning 23 sotix yer maydonini dehqon xo'jaligining nomiga hujjatlashtirib berish evaziga undan 400 aqsh dollari so'radi oson yo'l bilan mo'may pul topmoqchi bo'lgan qonunbuzar xizmat xonasida kelishilgan pullarni 100 aqsh dollari va 2 million so'm pullarni firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtda ashyoviy dalil bilan qo'lga olindi firibgarlik qilib vijdoni oldida hisob bermagan yer tuzish va ko'chmas mulk kadastr davlat korxonasi xodimiga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi